Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Ikkita Captiva avtomobiliga ideal holatda пропан установка qilib beramiz. Xo'p, tashqaridagi Captiva avtomobilimizni ikkita 65 tani yechib, 61 talik bitta ideal qilib установка qilmoqdamiz. Bunisi bemalol 450, 500 km yuradi, chunki bunisi 204 motor, bunisi 280, 300 пробег beradi. Bunga ham 61 talik, faqat 3lik motor. Xo'p, bu tomonda Legenda 90 talik Cobalt avtomobilini пропан установка qilamiz. Bemalol 900, 1000 km yuradi. Xo'p, bu tomonda Tracker avtomobilimiz bemalol 450, 500 пробег beradi. Qaytarib o'tamiz, negativ ko'pchilik yozyapti. Biz реальный klientlardan shu kilometrajni eshitganimiz uchun aytamiz. Aytyapmiz. Xo'p, Captiva 3lik motorimizga qanday xizmat qilib beryapmiz? Bunga 4 plyus qo'ysa ham bo'ladi, lekin mijozimizga, ya'ni 3-поколение yoqdi, ya'ni benzin aralashtirib umuman yoqmasin deganim uchun 3-поколение установка qilib bermoqdamiz. Original reduktorlar bilan заводской qilib установка qilyapmiz. Va mana bu дудка bo'ladi. Mana shu дудка ni joylashtirganda juda ham katta ahamiyatga ega. Havo so'rib qolmashi kerak. Iloji boricha maksimum клей lab, мощный qilib joylashtirsangiz, shunda ideal yuradi. Qaytarib o'tamiz. Har qanday turdagi avtomobillarga super mega chegirma narxida propan va metan kafolatini установка qilib beramiz. Oldi qo'yilgan jihozga 1 yil garantiya, ballonga esa 10 yil, Sirdaryo metangaz 24 ga 7. Ha, aytgancha, har bir запчасть bizda, qaytarib o'tamiz, sizni qo'lingizga ushlab ko'rsatiladi. Ya'ni qaysi запчасть qayerdan chiqqani, ma'qul kelganini kafolati bilan установка qilib beramiz 24 ga 7. Obuna bo'lishni unutmang. Bu videoni qayerda sifatli propan yoki metan qo'ysam bo'ladi deb yurganlarga yuborib qo'ying. Keling, super mega chegirmamizga ilinib qoling 24 ga 7.